Ер-хотин урушы, дока румолнинг қуришы дейди халқимиз. Оилада алмаш қўрғонда кўп яхши кунлар, бахтли онлар қаторида тушунмовчилик, жанжаллар ҳам бўлиб туради. Бу инсон омили, бу табиий ҳол. Аммо ана шундай можаро ўлим ҳолати билан тугаши ачинарли ҳол. Самарқанд вилояти Пастархом тумани Чандир қишлоғида истиқомат қилувчи Ойбек исмли фуқаро икки инсоннинг ҳаётига зомин бўлди. У ўз қайнонаси ва турмуш ўртоғини уриб ўлдирган. Bu mudhish qotillikka nega qo'l urganiga sudda oydinlik kiritildi va unga jazo tayinlandi. Orzu havaslar bilan qilingan to'y, yoshlar baxtli bo'lsin deb aytilgan tilaklar. Oradan biroz vaqt o'tib bularning teskarisi bo'ldi. Oybek qotillikka qo'l urdi. Achinarlisi uning qurbonlari qaynonasi va turmush o'rtog'i. Joriy yilning 18-iyul sanasi 23:00 lar atrofida Oybek spirtli ichimlik va giyohvand moddalar ta'sirida arazlab ota uyiga ketib qolgan turmush o'rtog'ining oldiga boradi. Oldindan kelishma yurgan qaynonasi va xotini bilan janjallashib, ikkalasini qo'l hamda oyoqlari bilan shafqatsizlarcha kaltaklaydi. Bunga guvoh bo'lgan turmush o'rtog'ining ukasini ham do'pposlagan. Badanining turli joylariga berilgan zarbalar oqibatida qaynonasi ham turmush o'rtog'i ham olamdan o'tdi. Bugun sudlanuvchi o'sha kungi voqeani shunday eslaydi. Xotinim olib ketmoqchi bo'lganimda mana qaynonam bilan qaynukam menga nima bizani oramizda umuman kelishmovchilik bo'lmagan oldindan boshqa bo'lmagan. Nimagadir bular menga tayinlanib qoldi, olib ketmaysan deb. O'zaro janjal tufayli men o'z holatimni yo'qotdim va ularga qo'l ko'tarib qo'ydim. Shok ahvolga tushib qoldim. Sud guvohlarning tomonlarining fikrlarini eshitdi. Advokat hamda prokurorga muzokara uchun so'z berildi va O'zbekiston Respublikasi nomidan hukm o'qidi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 59-moddasi tartibida tayinlangan jazolarni qisman qo'yish yo'li bilan ko'tarishlik uchun 24 yil 6 oy ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Jazoni umumiy tartibli kanallarda o'tash belgilansin. Shuningdek, raislik qiluvchi bu jinoyatni kelib chiqish sabablariga ham e'tibor qaratib, mazkur mahalla va undagi profilaktika inspektorining ustidan yuqori turuvchi organlarga xususiy ajrim ham chiqardi. Qolaversa, hukmning mazmun-mohiyati taraflarga tushuntirib berildi. Norozi bo'lganlar tegishli tartibda shikoyat kiritishi mumkinligi aytildi. Azbek Qurbonov, Zafar Qo'chqorov, Samarqand, Yoshlar.